Andijon Chinobod degan joyda. Oyiga 1000 dollar chiqardim. Qatnov kila bormaydi. Qatnov ha, shu bir oyda bir marta, ikki marta. Srednyo spokoyno 700-800 jo'natasiz. 6000-7000 dollar topasiz. Bir yilda 6000 dollar kichkada ishlab, bo'lsangiz bo'ladi. Ish vaqtimiz 7 dan 10 gacha. Farg'onani nollar bo'yicha desa, mana Farg'onada aytganimiz qilishadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga Rustam Ali, yana yangi videoroligimda ko'rishganimizdan mamnunman. Xursandman. Demak do'stlar, ushbu videoroligimizga ham kommentariya shouni qilamiz. 500 ta like bo'lganda kommentariya orasidan 500 rubldan 5 kishiga. Va albatta bugungi videoroligimiz do'stlar. Do'stlar, shu orada sizlarga rozigrishim haqida ma'lumot berib o'tkazsam do'stlar. Biletlarimiz 850 tadan kamroq qoldi. Biletlarimiz narxi 1.5 ming rubldan 4 ta avtomobil, 104 ta pul konvertlari. Barcha ma'lumotlar opisaniyada. Va albatta, ekranda ko'rib turgan telefon nomerlar orqali bemalol bilet xarid qilsangiz bo'ladi. Ватсап, Сбербанк hammasi ochilgan. Hammaga omad. Rossiyada VIP-chikada ishlaydigan La oyliklar, nech pul yubichkada, nech pul oylik oladi, nech pul oladi, qanday ishlaydi, qancha daxot qiladi, shular haqida bugun patronni videorolik qilamiz. Albatta shu videorolikimiz sizlarga ma'qul keladigan umidaman do'stlar va biz videorolikni boshladik. Do'stlar, demak, mana shu ko'rib turgan kichkaringizda bir Andijonlik akamiz ishlashadi. Andijondan kelib, shu yerda o'zlari ochganmi yoki birontasini qo'lida ishlashadimi? I nech pul oylik olishadi? Ish jarayon qanaqa? I nech soat ishlashadi? Nech pul pul to'lashadi? Rossiyada mana shu kichka deymiz, sho'rma deymizmi? Bu tushuna joyda ishlaydi. Ham bo'lsa, Andijonlik aka bilan bitta addish anjanchasiga suhbat qilamiz. Qo'yamiz. Nasibamizga yarasha bo'lib turibdi. Yaxshi. Endi shu bizning qo'limizda kelgan kapsulimiz shu. Shu qayerdan? Men shu O'zbekiston Andijondanmi? Andijondan. Andijon qayerdan? Andijon Chinobod degan joyda. Chinobod. Chinoboddan keyin masjidlarni obod qilib yuribmiz mana aka. Necha yil bo'ldi Rossiyaga O'zbekistonga kelgansiz? Kelgan 1 yil bo'lyapti. Yaqa chiqishni boshlaganimga 2014 yildan beri chiqyapmiz. Ha, 2014 yildan beri chiqib kelasan. Oxir bo'lyapti. Shu kasbimiz bilan yuribmiz. Asli kasbim o'zi novoy. Ha, novoy. Novoychilik bilan shug'ullanamiz. Endi baykepdi bu ishlarni ham turgani rivojlantirib. Bu endi bet nima deydi? Bet o'zingizga qarashdimi yoki ishlaysizmi? Yo'q, bizning boshlig'imiz bor, tochkalari bor. Bu tochkaga men qo'ygan, hali ishim yo'q. Shu 4 yildan beri shu Qachondan beri ishlayapmiz? Oyliklar, oylik kami yo'q. Yo'q, bizni ishga qarab nima qilib beradi. Qancha yaxshi ishlab ishimizni rivojlantirsak, shuncha yaxshi oylik chiqadi bizga. Ha, ishbay deymi shunday bo'lsa kerak. Kunboy. Kunboy. Yo, masalan, oyiga qancha beraman? 4 yildan beri deyapsiz, 4 yildan beri qancha pul to'lasiz mana shu yerda? Oyiga rubl deya shu 70 ming, 60 ming shunaqa chiqadi. 1000 dollar. 1000 dollar chiqadi. Rasodlar. Rasodlar kvartira o'zingiz bilasiz bayda. Dokumentlar. Endi bundilama, bizni kuzatib turgan do'stlarimiz bilmasin u. O'sha gapdan nimani aytib qo'ysangiz, rasodlar va musobaqa 70 mingni bir mana 1000 dollar deydik. Dollar deydik. Hisob biz O'zbekistonda kuzatib turganlar va darsi rubl deb bilmaydiganlar bor. To'g'risida rubl nima? Rubl. Hisob rubl deydi, hamma biladi, prosta nima deydi? So'mga yo nimaga qiyin perevod qilish. Dollarga deyadigan bo'lsa, dollarga nima qilsa, 1000 dollar oyligimiz bo'ladigan bo'lsa, rasxodimizdan bor albatta.
Документ ketadi расход. Ha, document paket. Ha, $100 ketadi. Ha, средний урок. 900 dollar bo'lyapti. 900 dollar kvartiraga $50 berasiz. Kvartiraga $50. $150. O'rtacha $800-$850 oyligi shunday bizga qoladi. Endi yedishdan muammo bo'lsa kerak. Endi o'zimizni qo'limizda bu produktlar yeb ichib o'zimiz tayyorlaymiz. Marinada chiqib, ruxsatnoma kunlar bor narxi. Ruxsatnoma ana shu bir oyda bir marta, ikki marta holatga qarab ruxsatnoma olamiz. Yaxshi. Demak, bemalol uyingizga qancha jo'natasiz oyiga? Средний спокойно 7-8 jo'natasiz. 7-8. Ha, endi nima deydi? Расходlar hisoblamari, telefon, mayda chuydalar hisoblab bo'ladi. Mayda chuydalar nimalar bo'lsa, endi например $600 spokoyno oyiga jo'natasiz bo'ladi. Degani bir yilda qancha? Shu bir yilda qancha bo'ladi? 2 oyimiz bo'ladigan bo'lsa, bir $6,000-$7,000 topasizda. Bir yilda $6,000 kichkada ishlab, topsangiz bo'ladi. Endi bu ishlar nima deydi? O'zimizni o'zbek xalqi mehnatkash odam qilgan odam qilaveradi deydi. Shu ishlarni o'rganib, nima deydi, harakat qilsa bo'laveradi. Chemozi stroykalar ham mana ob havolar sovuq tushganda tashqarida ish qilolmaydi odamlar. Shu hunari bo'lsa, nima deydi, o'zimizni ota-bobolarimizni gaplab, hunarli kishi qoravmaydi deydi-ku. Mana misol, 7 soat nechidan kelishingiz? Soat ish vaqtimiz 7 dan 10 gacha. 7 dan 10 gacha. Nollarni ham o'zingiz yopasiz bular? Bu nollarimizni, yo'q, shu akalarimiz bor. O'zimizdan musobir degan Farg'onalik akalarimiz qiladi. Farg'onalik nollar bor ekan desa, mana Farg'onalik akalarimiz qilishadi. Hech kuni sotiladi aslida. Ko'rsa. Bu 30 rubldan bu nollarimiz. Ha, 30 rubldan bu nollar. Yaxshi akalarimiz ulardan mehnati chiroyli, chiroyli qurishib nima deydi, o'rislar ham uyanib qolishgan shu nonga. Kelib turib haligi bizni narsalarni yaxshi ko'radi. Kelib turib o'zbekskiy pochka deydi. Desa sal nima deydi, O'zbekistonda endi. Sizlar yaxshi mehnat qilsanlar deydi. Sizlar kelib turib harakat qilyapsanlar shunchalik deydi. Endi bu yerda vipchka, endi to'kka bitta o'sha yengil Endi somsa, non somsa. Mana chubirek bu. Chubirek o'zbekskiy yaxshi ko'radi. Bu nimalar? Sosiska jarinilarimiz, bilyaj. Shu rus xalqi yaxshi ko'radi buni. Endi bu shaurma bu hamma bor bu. Asli bu turetskiy taom deb hisoblanadi. Misol uchun endi qarangda, o'zingiz mana 4 yildan beri ishlayapsizda, 4 yil davomida o'zingizga bir shuni o'zingizga shaxsiy ochishlikka bir nima bo'ladi, harakat bo'ladi. Shaxsiyga endi qanday deysiz? Xususiy dokumentlar bor, boshqa bo'ladi. O'sha taraflardancha tushunmovchiliklar bor. Shu boshlig'imiz sababli bo'ldi, o'rtada ish qilyapmiz-da. Nima deydi, shu undan joy topib, shu joylarni ochish, rasxodlarni qilish bizdan qanday yurgizib, shu mehnatimizni chiroyli ko'rsatib, ishlarimizni chiroyli qilib bersak, shu. Ha, endi bizga oylikka hisoblanmaganligi uchun mana shu ishlarimiz qancha rivojlantirsak, bizga shuncha oylik yaxshi bo'ladi. Ha, tizinasiz, bu yerda sizga bu yerda oylik emas, buni ham kun bo'yam emas. Bu yerda misol uchun har birda sotiladigan narsalardan foizi bor. Foizim qoladi-da shu. Ha, foizi sizniki. Nechi % o'sha universitetni ochgan odam rasxod nima qilgan bilan, u rasxod qilganda biz harakat qilamiz. Siz harakat qilyapsiz nima qilasiz, shuni misol rasxodlarga chiqariladi va qilib foydani bo'lishasizlar. Foydadan bizga ham oylik ko'p, oylik nimasi hisobida chiqarib beradi. Hozirda endi aslida bu yerda eng ko'p klientingiz. Klientimiz shu endi yonimizda maktab bor, maktab borlari, yonimizda skalatlar bor. Skalatdan shu o'zimizda O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikistonlik insonlar. Ya hozir ham kirib keldik, Qirg'izistonlik akalar. Asosan Qirg'izistonliklar akalar ko'p. O'zi bu do'stlar biz hozirda Udendadamiz, shu ushbu Udendada Moskva oblast Rostov-on-Don Udenda. Udenda stansiyasi. Udenda stansiyasi oldi. Chetoz aslida eng ko'p maktabni sifatlab, eng ko'p Qirg'izistonliklar. Qirg'izistonliklar. Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikiston. Tojikiston, hammasi. Xulosa qilib kelganingiz bor. Savdolar bo'lyapti, unga pullar ketyapti. Akamizni ham kanali bor. Kanalingizda aslida nima ishlar bilan shug'ullanasiz? Kanalimizda nima deydi? Pishirgan narsalarimizni qo'yganmiz, qanday ishlashlarimiz, qanday pishirishlarimiz shu kanalimizga kirib ko'rishlaringiz mumkin. Akamiz kanaliga o'tib ko'rsangiz, keyin akamizga bu buzoq bo'lgan malaga xayriya ishlari bilan shug'ullanamiz. Xayriya ishlariga ham shu hali nima deydi, o'zimizda qilayotgan xayriya ishlariga sababchi bo'laylik deb kanalimizga qo'yib nima qilamiz. Yaxshi ishlar bo'lyapti o'zimizda ham, mana shu qurilishlar bo'lyapti, yetim bolalarga qurilishlar qilib berishyapti, uylar qilib beryapti, uy yo'qlarga.
davlatimiz tarafidan xalqimiz o'rtada bo'lishi. Masjidlar qurilyapti, katta-katta masjidlar, eski masjidlar buzilib, yangi masjidlar qurilyapti. Shu nima deydi? Hamma tarafdan o'zgarishlar yaxshi bo'lyapti. Ushbu videoroliklarga akamiz ham o'zining hissasini qo'yib, o'zingizning kanalingizga qo'yib yubormoqdasiz. Misol uchun shu ularni o'zining kartalarini qo'yib, o'sha yig'ilishiga musa ma'lum bir sababga ko'ra o'zining o'z hissasini qo'shaydi. Hissasini qo'shaydi. Yaxshi. Akamiz kanali ofitsial do'stlar va kommentariyaga qo'yib berdim, akamiz kuyib yetmaydi do'stlar. Hazir. Demak, mana ko'rdik, kichkinagina, oddiy zo'r. Demak, aka bizga endi biror nima pishirib berasanmi? Nima pishirib beradi? Nima bor endi? Eng qo'yib aytinglar, men eng zo'ri nima? Men turetskiy shaurma qilib beraman sizlarga. Bu akamizni hozir turetskiy shaurma bo'ladi. Bo'lsa, operatorimiz sekin akamiz turetskiy shaurma qilishlarini olaveradi. Aka ko'rinsangiz ko'rinibsizlar. Keling, mana operatorimizga uzoq vaqt o'tkazilgancha. Keling. Qaracha bizda mana operatorimiz Assalomu alaykum. Qanday ishlaysiz? Mana xulos qilaman, bizda operatorimiz ko'p kuydiradi, ko'p nima qiladi. Yo'llari ko'p. Shuncha ko'p nima qiladigan operatorimiz bizda. Shu yerda qiynatadi degan. Xulos qilaman, endi o'rganyapman. Xulos qilaman, Sardorbek Mahmudov. Nima qilasiz? Siz yana kanal apisanada bo'ladi-yu. Harakat qilsin. Harakat qilsin. Bunday harakat qilsa kim? Hali bor. Qani, bu akamizni bo'lmasa biz hozir turetskiy shourma deymiz. Ha, turetskiy. Lavash tolamiz. Lavash tolib. Do'stlar, xulosa qilaman, sochni. Sochni, moshni, vostochni. Yana bu Andijonda zavargasi na? O'zimiz O'zbekistonda Andijondan kelgan zavarka. Andijondan kelgan zavarka, i birinchida Qirg'izistonda dudlangan dumbasi qo'ydigi. Qo'ydim. Raza tog' adillarda boqilgan qo'chqarni emas, dumbasi bor. Da shourmayapmiz. Blogger bo'lsam yaxshi do'stlar, blogerlikni bosinglar. Ha, yeb olaylik, keyin gaplashamiz. Mana do'stlar, xulosa qilaman, mana shu pichkada mana shu o'zimizda qadrdon Andijonlik akamiz bilan bir ajoyib videorolik bo'ldi degan umiddamiz. Xulosa qilaman, mana mashina pichkalarida ishlab, Rossiyada o'zimizni qisqa temirgan akalarimizdan birlari bo'ladi. Va albatta do'stlar, mana 500-600 dollar oilaga O'zbekistonga pul jo'natib, tirikchiligini o'tkazib yurgan akalarimiz bilan suhbatlarni davom ettiramiz. Xudo xolasa, albatta do'stlar, ushbu videoroligimizda videoroligimizni boshida aytib o'tganimizdek, 500 ta like va kommentariyalar orasidan 500 rubldan 5 kishiga taqdim etamiz. Va akamizni ham kanaliga o'tasizlar do'stlar, ofitsialda bo'ladi va sizlar bilan do'stlar xayrlashib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi mana nima deysiz siz oxirgi o'zingiz? Shu endi nima deymiz, bizning kanalimizga o'tinglar, obuna bo'linglar. Shu joyimizga keldinglar. Shu sizlardan nima deydi, biz kelsalaring bizning xizmatimiz shu sizlarga chiroyli narsalar pishirib tayyorlab berishimiz. Shu hamma joyda halol narsaga e'tibor beringlar. Salomat bo'linglar. Mayli do'stlar. Xayr, kelgusi videolarda ko'rishguncha. Mana aka. Mana aka. Charchamasdan ishlaydi o'rganing. Qaytib kelamiz aka. Ko'p turaveradi. Endi qutulmaysiz. Yo'q.